Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana bunaqangi toza afg'on sog'liq ishqibozlari. Akalar, sog'liqda haqiqiy tozasi mana. Juni hamma yo'g'i simjun, haqiqiy tiniq holatda. Dumbasi osilib ketmagan variant akalar afg'onni. Mana suyagi o'ta yirik, oyoq qo'li uzun, 6 tish sog'lig'imiz, 7 tish sog'lig'i zo'r. Bo'g'oz qisirligi noma'lum. Sog'liq qo'chqorni yaxshisini qo'shib olaverasizlar, xudo xolasa, qisir holatda. Mana akalar sog'lig'imiz, dumbalari tikka, otrezlari oxirigacha. Yeyishisi zo'r. Bo'ylari 85 plus. 85 bilan 90 atrofida, 90 chiqib qolishi ham hech gap emas. Qo'yimiz o'ta suyaklik. Aloqa chiqasizlar, Alloh xolasa go'zal qilib yetkazib beramiz inshaalloh. Sog'liqlari joyida, yedish sog'lig'i zo'r. Namangan viloyati, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on o'zimizni xonadonda turibdi. Haqiqiy sog'lom, bemalol shunday qo'chqorni yaxshisi bo'lsa qo'shib rosa qo'shsa bo'ladigan holatda turibdi akalar. Sog'liqni ko'rib turibsizlar. Konkretni holatda. Xudo xolasa aybi g'ubori yo'q, bitta kasiyagi yo'q. Orqa oyoqlar hamma tomonlama kelishgan, tiniq, stakan tuyoq. Yaxshi arashan qo'chqorlar bo'lsa qo'shsalar tayyor inshaalloh. Narxi ham unaqangi qimmat emas, yo'lida 1,5 ming, 1200 narx emas. Bo'ladigani $800 akalar, vodiy bo'ylab Toshkentgacha boring, Buxoro, Samarqandgacha dostavkasini inshaalloh qilib beramiz. $800 yetkazib beramiz inshaalloh. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Afg'onda hammasini ham ko'ta osilib ketmagan, mana aqabaqasi yo'q ekan. Haqiqiy чисто variant, o'zi to'laydigan. Bo'ylari 85 plusda, 85 dan kam emas, 90 chiqishi ham hech gap emas. Gap. Mana akalar, holat. Qo'ydi qarang. Jonivor jaltillab turibdi. Badani yana ham bola boqqanda bu yil. Hali rostmana yem yegan yo'q boladan ajragandan keyin endi yetib keldi. Xudo xolasa bolani qochib olguncha xudo xolasa ichacha yemni berib turasizlar. Qo'y вообще kорабль yiriklab ketadi, yana ham ichaga etlansa. Suyagi hozir ham o'ta qilich. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqasizlar. $800 vodiy bo'ylab Toshkent, Buxoro, Samarqandgacha dastlabki xizmatni yetkazib beramiz inshaalloh. O'zimiz xonadonda nomerlar qoldiramiz. Albatta videoga like bosib akalar obuna bo'lish mutlaqo esdan chiqmasin.